الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. Hurmatlik birodarlar, aka ukalar, opa singillar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun 1443-hijriy Muharram oyining 16-kuni ekan. Afg'oniston Xorasonning zaminidan butun ummatga Afg'onistonda bo'layotgan shu voqea bilan, shu futuhat bilan tabriklayman. Butun ummatni shu voqea uchun xursand bo'lishga da'vat beraman. Butun ummatni futuhatlar bilan tabriklayman. Xossatan O'rta Osiyoda yashayotgan, meni tilimni tushunayotgan bu musulmonlarga shuni aytmoqchimanki, alhamdulillah, sizlar qo'shningizda Afg'onistonda Alloh taolo katta bir mo'jizani ko'rsatdi. Afg'onistonning bu taliblari, mujohidlari ko'p zaif, ko'p ojiz bo'lgan. Butun dunyo bularga tuhmat qilgan, ta'an qilgan. Amerika bir super power ekan, sizlar bunga qarshi qanday jang qilasizlar? Lekin alhamdulillah Alloh taolo ko'rsatdiki, Alloh taolo uchun ixlos qiladiganlar, Alloh taolaga tavakkul qilib jihad maydoniga, qital maydoniga chiqadiganlarga Alloh yordam beradi. Va Alloh taolo super powerni sifir powerga aylantirib qo'yadi, birodarlar. Shuning uchun mu'min birodarlarim, mu'mina singillarim, aytadigan gapimiz shuki, shu futuhatga xursand bo'laylik. Alloh taoladan duo qilaylikki, Alloh taolo shu imoratga kuch-quvvat bersin, davom bersin. Alloh taolo shu imoratni butun ummatga rahmat va barakat qilsin. Inshaalloh biz bu zamindan, Afg'onistonning shu Darul Islomdan butun ummatga shu nasihatni qilmoqchimizki, biz ham har xil yo'llarni tashlab demokratizm, kapitalizm va hokazo boshqa kommunizm va hamma izmlarni tashlab Alloh taolaning payg'ambari bizga aytgan, o'rgatgan va o'zlari borgan jihad va qital yo'lini tutaylik. Inshaalloh Alloh taolo bizga ham futuhat va nusratlarni beradi. Alloh taolo shu vatanlarimizga musallat bo'lib qo'ygan xoinlar va tog'utlardan bizga najot beradi inshaalloh. Alloh taolo hammamizga shu imoratga xizmat qilishga tavfiq bersin. Alloh taolo bizga yordam qilsin va biz ham imoratga yordam qilaylik. Va sallallohu taala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.